Assalomu alaykum, hurmatli investorlar va quruvchilar. Sizlar uchun bitta zo'r предложение bor. Qibray tumanida, Yalang'och mahallasida, TTZdan 5 kilometr joyda bitta zo'r uchastka sotuvga chiqdi. E'tibor bersangiz, uchastka keng, eniga 20 metr, uzunligiga 60 metr. Bu yerda bitta zo'r коттеджный застройка qilib, 6 ta uyni sig'dirsa bo'ladi. Mana chap tarafdan 6 metr olib, o'ng tarafiga подряд 10 metrdan 6 ta uy sig'adi. Kichkinagina uchastkasi bilan. Mahalla tinch, свет, gaz, suv, hamma sharoitlar bor. O'zinglar bilasizlar, Qibray juda havosi toza joy. Mana misol, mana bu uchastka 6 sotixda, 2 sotixdan 3 ta uy qurilgan. Bu ham инвест проект. O'zimizni klient. 3 ta дом 110 kvadratdan qo'yilgan, bir etajli. Свет, gaz, kommunikatsiya hammasi bor. Bu ham xuddi shunaqa uchastka. Aloqaga chiqinglar, narxini kelishtirib beramiz. Bir sotkasi hozir sotuvda 13 900 dan boshlanyapti.